alloh great demak besh vaqt namoz bu ollohning amri emas yo'q ollohni amri emas теm бол aytilgan konkret vaqtda unda biz qilayotgan tahoratlar qayerdan tayammum nima uchun hammasi chalkash bo'lib yo'q chalkash emas musulmonlar yig'ilib nison surasida bor birinchi tahoratga taalluqli oyatlar u joydagi buyruq surani eng markaziy buyrug'i Uh, ya ayyuhallazina amanu atiu allaha ar-rasul ati al ulil al amri minkum butun sura bo'yicha eng markaziy oyat bu undan oldingi undan keyingi oyatlar buni atrofidagi nimalar elementlar uh, va intanaza'tum fi shay'in farudduhu ila allohi va rasul deyiladi mabodo biror masalada tortishib qoladigan bo'lsangiz ollohga va rasuliga qaytaringlar uni keyinroq oyatlarda keladiki rasuli nima ekanligi olloh nozil qilgan narsa olloh nozil qilgan narsani bilish uchun rasulga boriladi bo'lmasa rasulni o'zi shaxsi bir hukm yechim maqomi emas rasulga borgan taqdiringizda ham olloh nozil qilgani bo'yicha hukm qiladi ana shu joy bir insonlar jamlanadigan joy edi va u joyda cho'ldagi arablar to'g'ridan to'g'ri shu tuyasini ana shu joyga qantarib qo'yib shu tuyani ust nimasi bilan bostirib kiraverishi to'g'ri emas jamoat joyi bo'lgandan keyin oddiy gigiyenani talablari bo'ladi qur'ondagi tahorat ana shu oddiy gigiyenaga taalluqli talablar moyda surasidagi qumtum ilo solati ham shu solat alloh taoloni buyurgan buyruqlari ijtimoiy buyruqlari bularni amalga oshirish uchun bir kollektiv faoliyat amalga oshiriladi deylik yig'iladi bir joyda va birga tarqatilinadi rizq bir joyga olib kelinadi va o'sha joydan tarqatilinadi u ham bir jamoat joyi bo'lgani uchun sal odam o'zi usti boshiga qarab sochlarini haligi qumlardan tuproqlardan chang to'zonlardan tozalab keladi elementar gigiyena degani bu hadislar hadislarda e, boshidan oxirigacha namoz qanday o'qilishi o'rgatilgan hadis yo'q bugungi o'qilayotgan namozlar hadislarga asoslanmagan bugungi o'qilayotgan namozlar praktik qanday o'qilayotgan bo'lsa shunday o'qilinib kelinayotgan namozlar masalan ovqat yeyish ovqat yeyish qanday qayerdan o'rganamiz ovqat yeyishni masalan oyat bor kulu vashrabu yenglar ichinglar qani qaysi hadis o'rgatadi qanday yeyishni qanday ichishni yeyish uchun oldin taomni bir narsada og'izga olib kelish kerak og'iz nima endi og'iz alohida moddad og'iz mana bu narsa <laughs> unga olib kelasan og'izni ochasan ikkinchi e, harakat bu uchinchi harakat og'izni ichiga olib kirasan to'kasan keyin olib chiqib ketasan keyin yopasan keyinag' jag' <laughs> tarafga olib borasan chaynaysan anauni keyin xalqumni yutasan deb o'rgatish kerak hadislar agar quronni hadissiz anglay olmaydigan bo'lsak hadislar ana shu kulu vashrabu degan masalan oyatlarni shunday tushuntirishi kerak bo'ladi yoki vujuhakum yuvinglar yuzinglarni qanday de, yuvamiz o'rgat mana bila, ha, hadislar bilan o'rgat yuvish yuvishnima bularni o'rgatishi kerak namoznia hadislarsiz bo'lmasa qanday o'qiymiz deyayotgan odamlarni o'zlari yo bilmaydi yo bilsa ham shu darajada tupoyki hech bir hadis boshidan oxirigacha o'rgatgan emas namozni bugungi namozlar praktik haligi yeyishni odam shundoq ham yeydi yoki onasi chaqaloq paytida o'rgatadi og'zingni och deb turib qoshiqda solib qo'yib shunday qilib o'rgatadi yoki bor oldin qo'lingni yuvib kel deb o'rgatadi qo'lingni art deb o'rgatadi bu praktik insonlar kundalik hayotida o'rgatadi kattalar kichiklarga o'rgatib kelinadi e, namoz ham xuddi shunday bo'lib kelgan bularni aytishi bo'yicha go'yoki namozni hech kim bilmas edi hadislar bo'lgani uchun bilib qoldi masalan biz shunday bilib qoldik hadislar bo'lmasa namozni qanday o'qiymiz uni bilolmasdik unday emas hadislardan oldin namoz o'qilar edi hadislardan keyin ham namoz o'qilardi hadislar yozilishdan oldin qanday o'qilardi bo'lmasa namoz hadisda aytilgan ekan shunga chalkash bizni o'rta osiyoda masalan men o'sha chimkentda yurgan paytimda ilk e, masjidlar qurilib namozlarga borib yurgan paytimizda hamma kattalar bor edi bizda soyuz paytda namozni tashlamagan qariyalar shular o'rgatgan bizga namozni mana bunday o'qiysan deb bir marta ko'rsatib bergan bo'ldi shu bo'yicha hammamiz o'qib yerganmiz hech bir ixtilof chiqmagan hech bir janjal chiqmagan keyinchalik qayerlardandir nimalardir kirib keldi dediki yo'q namozni mana bu joyda bunday qilish kerak ana bu joyda unday qilish kerak e nega chunki hadislarda bunday chunki mana bu mazhabda bunday ana shundan keyin bo'linish boshlandi kimlardir bunday o'qiydi kimlardir bunday o'qiydi mana shu hadislar kirib kelgandan keyin musulmonlarni birligi dars ketdi